Assalomu alaykum. Efirda Ozodlik radiosi, Pragadan gapiryapmiz. Bugun payshanba, bugun chorshanba, 15-fevral, Toshkentda soat kechki 9 bo'ldi. Xayrli oqshom. Ozodlik to'lqinlaridagi eshitirishimizni boshlayapmiz. Pragadagi studiyada men Sadiriddin Ashur va Samira Shukur hamkasb xabarlar oqimini kuzatyapti. Bugungi dasturimizda. O'zbekistonda 5ga o'qiydigan talabaga 4 baho qo'yish bilan oliy o'quv yurtlarida tajriba amalga oshirilyapti. Bu bilan byudjet xarajatlari qisqartirilmoqda. Cheklov bor. 3ta, 4ta ko'paytirmanglar deyapti-da. Chunki haligi stipendiya ko'p bo'ligi bo'lib ketadi. Toshkentda 10dan ortiq xususiy klinikalar yopildi. Zo'ravon er dastidan qochib Koreyaga kelgan toshkentlik matlub va hikoyasini tinglaysiz. O'zbek futboli 6 yoshga to'ldi. Oldin biz Yaponiya bilan nicha qilsa do'pimizni osmonga otardik-ki, Yaponiya bilan nicha qildi, qo'yil edi. Erim oldirib tashlaysan, bola kerak emas deb to'polon qildi. Qiz farzand ko'rish xohlamayman, ko'p qizlar buzilib ketyapti hozirda. Ozodlikning erkin mikrofoni tinglovchi xizmatida. Bu o'g'rilarga mundan chalchaq so'zi bo'ladi, bu prezident. Qo'rqolarimni olib qo'yishmi. Hozir esa shu soatgacha olingan yangi xabarlar bilan tanishing. Mikrofon oldida Zamira Shukur, marhamat. Rahmat. Yana bir bor assalomu alaykum. Jahon bankining Markaziy Osiyo bo'yicha yangi mintaqaviy direktori Saroj Kumarjiyan mintaqa davlatlariga qilayotgan safari doirasida 16-18 fevral kunlari O'zbekistonga keladi. Mazkur lavozimga 1-fevral kuni tayinlangan Kumarjiyan Jahon banki tarqatgan xabarga ko'ra, mintaqa davlatlaridagi vaziyat bilan bevosita tanish maqsadida safar qilmoqda. Saroj Kumarjiyan 14-fevral kuni Tojikiston poytaxti Dushanbeda, bugun esa Bishkekda mahalliy hukumat rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazdi. Jahon banki 1992 yil sentyabrida O'zbekistonda o'z vakolatxonasini ochgan va yillardan beri mamlakatdagi valyuta siyosatini yaxshilash, tijoratni liberallashtirish, boshqaruvni shaffoflashtirish, xususiy sektorni rivojlantirish kabi qator yo'nalishlarda turli loyihalarni amalga oshirib kelmoqda. O'zbekiston prezidenti Islom Karimov Ukrainaga rasmiy safar qiladi. Bu haqda Ukraina Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Aleksandr Dikusarov ma'lum qildi. 15-fevral kungi matbuot brifingida Dikusarov Ukraina Tashqi ishlar vaziri Konstantin Grishenkoning yaqinda Toshkentga qilgan safari chog'ida kelishuvga erishilgani va hozirda ikki davlat diplomatik idoralari prezident Karimov safarining aniq muddati haqida ishlayotganini ma'lum qildi. Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev bugun NATOning Bryusseldagi bosh qarorgohida harbiy alyans rahbarlari bilan uchrashmoqda. O'tgan hafta NATOning Kavkaz va Markaziy Osiyo bo'yicha maxsus vakili Jeyms Apaturay Bakuga safar qilgan edi. Ozari va NATO rahbarlari Afg'onistondagi qo'shinlarga ta'minot mollari yetkazib berishdagi Baku hukumati rolini muhokama qilmoqda. Apaturayning bildirishicha, hozirda Afg'onistondagi NATO qo'shinlariga yuborilayotgan ta'minot yuklarining 30% Ozarbayjon hududidan o'tmoqda. Bryussel tashrifi arafasida Ilhom Aliyev NATOning may oyida Chicago'da bo'lib o'tadigan oliy darajali uchrashuvga taklif qilindi. NATO bilan hamkorlikni kuchaytirib borayotganiga qaramay, kuzatuvchilar Ozarbayjonning yaqin kelajakda harbiy alyans a'zoligiga qabul qilinishi ehtimoldan uzoq ekanini aytmoqdalar. Kanadaning Centerra Gold shirkati Qirg'izistondagi qumtor oltin konida davom etayotgan ish tashlash oqibatida kondagi ish butunlay to'xtab qolganini bildirdi. Shirkat bugun e'lon qilgan bayonotda 9 kundan beri davom etayotgan ish tashlash noqonuniy deb baholandi. Qumtor konidagi qirg'izistonlik ishchi xizmatchilar ish beruvchidan o'z maoshlaridan davlat ijtimoiy jamg'armalari uchun saqlab qolingan pullarning qaytib berilishini talab qilmoqdalar. Aytilishicha, qirg'iz iqtisodining 12%ga yaqinini tashkil qiluvchi qumtor koni hozirda bir necha mojaro markazida qolmoqda. Qumtorda yiliga 20 tonnaga yaqin oltin qazib olinadi. Ozodlik to'lqinlarida 15-fevral yangiliklari bilan tanishayotirsiz. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu Eronning Isroil diplomatlariga qarshi uyushtirgan hujumi rejimning terrorchilik amaliyotlariga aloqadorligini fosh etgan haqida bayonot berdi va xalqaro hamjamiyatni Tehron rejimini jilovlashga chaqirdi. Chorshanba kuni mamlakat parlamenti oldida chiqish qilgan bosh vazir Netanyahu Hindiston, Gruziya va Tailandda Isroil diplomatlariga qarshi uyushtirilgan suiqasdlar ortida Eron turganini da'vo qildi.
hamda Eronning terrorchilik amaliyotlari boshqa davlatlarga yoyilishidan avval uni to'xtatishga chaqirdi. Irani היצואנית הגדולה ביותר של הטרור בעולם. Eron dunyodagi eng katta terror eksportyoridir. Keyingi kunlar ichida Eronning terror harakatlari hammaning ko'z o'ngida namoyon bo'ldi. Eron dunyodagi barqarorlikka asosiy tahdiddir, dedi Isroil bosh vaziri parlament oldida qilgan bugungi chiqishida. Eron dushanba kuni Dehli va Tbilisida, seshanba kuni esa Tailandda Isroil diplomatlariga qarshi uyushtirilgan hujumlarda o'z qo'li borligi haqidagi bu da'volarni rad qilmoqda. Bangkokdagi hujum ortidan bugun ikki eronlikning hibsga olingani xabar qilindi. Afg'oniston madaniyat va axborot vaziri mahalliy televideniyada ishlovchi xotin-qiz boshlovchilarga boshiga ro'mol o'rab, pardoz-andozni kamaytirish haqida berilgan buyruqni himoya qildi. Said Maxtum Ruhin bunday qarorning Kobul hukumati bilan tinchlik muzokaralari olib borayotgan Taliban harakatiga xushomad tariqasida qabul qilingani haqidagi tanqidlarni rad etdi. Afg'oniston madaniyat vaziriga ko'ra, mamlakat televideniyasi boshlovchilari kino aktrisalari va serial qahramonlaridan farqlanmog'i lozim. Joriy hafta Afg'onistondagi barcha telekanallarga tarqatilgan vazirlik buyrug'iga ko'ra, xotin-qiz boshlovchi va muxbirlar bundan so'ng islomiy an'anaga muvofiq kiyinishlari lozim bo'ladi. 2001-yilda mamlakatdagi Taliban rejimi hokimiyatdan ag'darilgandan beri Afg'oniston xotin-qizlari o'z haq-huquqlarini qisman tiklashga muvaffaq bo'lgan bo'lsalarda, 2014-yilda NATO qo'shinlari chiqib ketganidan so'ng ularning taqdiri nima bo'lishi mavhumligicha qolmoqda. Moskvadagi Preshnenskaya rayon prokuraturasi Eho Moskvi radiosi bosh muharriri Aleksey Venediktovni so'roqqa chaqirish haqidagi qarorini bekor qildi. Venediktovning o'z Twitter sahifasida yozishicha prokuratura bunday so'roqqa asos yo'qligini bildirgan. Rossiya matbuotiga ko'ra o'zini muxolifatdagi Yabloko partiyasining Tambovdagi faoli deb taqdim etgan Aleksandr Filcher o'zining bir oy muqaddam radiostansiya xodimlarining siyosiy guruhlarga a'zolikni taqiqlovchi nizom moddasi ustidan prokuraturaga shikoyat arizasi topshirganini bildirgan. Yabloko lideri Sergey Mitroxin bu voqeani provokatsiya deya baholadi va agar partiya safida Filcher degan shaxs rostdan ham bo'lsa, uning bunday arizasi uchun partiyadan haydalishini bildirdi. Ayni paytda Eho Moskvi radiostansiyasining bosh hissadori Gazprom Media Holdingi radiostansiya direktorlar kengashini muddatidan oldin tarqatib yuborish haqida qaror qildi. Gazpromga ko'ra, korporatsiya ichki ishi bo'lgan bunday qaror radiostansiya tahririy siyosatiga ta'sir qilmaydi. Putin siyosatini tanqid qilib kelayotgan muxolif va mustaqil kuchlar uchun minbar bo'lgan Eho Moskvi himoyasiga Memorial inson huquqlari tashkiloti va jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi kabi tashkilotlar chiqishdi. Shu soatgacha olingan so'nggi xabarlar bilan tanishdingiz. Ozodlik radiosi internet sayti manzili www.ozodlik.org. O'zbekistonlik mushtariylarimiz voha.info hamda mirob.info proxy serveri orqali Ozodlik radiosining internet saytiga to'sqinsiz kirish imkoniga ega. Bugungi dasturimizdagi asosiy mavzular. O'zbekiston oliy o'quv yurtlarida 5 ga o'qiydigan talabaga 4 baho qo'yish bilan byudjet xarajatlari qisqartirilmoqda. Toshkentda 10 dan ortiq xususiy klinikalar yopildi. O'zbek futboli 100 yoshga to'ldi. Zo'ravon erdasidan qochib Koreyaga kelgan toshkentlik Matluba hikoyasini tinglaysiz. Ozodlikning erkin mikrofonida esa siz aziz tinglovchiga so'z beramiz. Bu Ozodlik radiosi. Ozodlik radiosi. O'zbekiston yoshlar hayoti. O'zbekistondagi bir necha oliy o'quv yurtlarida ta'sil olayotgan talabalar va o'qituvchilarning aytishicha bu yilgi qishki sessiya davrida imtihon mavsumini to'liq 5 bahoga yopishni niyat qilgan talabalar o'qituvchilarning qattiq qarshiligiga uchramoqda. Oliy o'quv yurti dekanatlari, o'quv ishlariga mas'ul rahbarlar respublikadan kelgan buyruq asosida 5-chi talabalar sonini keskin qisqartirish ustida ishlamoqdalar. Buning davlat xazinasi xarajatlarini qisqartirish bilan bog'liq ekanligi aytilmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Barno Anvar. Kuni kecha farg'onalik talabaning otasi Rasul aka ozodlikka shikoyat qilgan edi. Unga ko'ra Toshkent axborot texnologiyalari universitetining Farg'ona viloyati filialida o'qituvchilar har bir guruhda 5 ga o'qiydigan talaba sonini bittaga, 4 bahoga o'qiydigan talabalarni esa 4 nafarga tushirmoqdalar.
Meni farzandim Toshkent aloqa texnologiya universitetining Farg'ona filialida o'qiydi. Faqat 4 tagina tor, bittagina 5 olish kerak ekan, qolgani 3 ga yopish kerak ekan, qolgan siz dedilar. Shunaqa buyruq sababi stipendiyani 3 ga yopganlar 60 ming so'mga kam olar ekan. Bu shikoyat ortidan ozodlik dastlab Rasulaga tilga olgan Toshkent axborot texnologiyalari universiteti rahbariyatiga murojaat qildi. O'zini universitetning o'quv ishlari bo'yicha prorektor deb tanishtirgan, ammo ismini aytmagan mutasaddi ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda bu mutlaqo bo'lmagan gap, bunday cheklov yo'q deya javob berdi. Shuningdek, Toshkent shahri, Farg'ona va Andijon viloyatlaridagi ayrim oliy o'quv yurtlarining o'quv ishlari bo'yicha prorektorlari ham bunday ko'rsatma borligini qat'iyan inkor qilishdi. Ammo ozodlik suhbatlashgan ayrim o'qituvchi va talabalar bunday cheklov 3 yildan buyon mavjudligi, bu yilgi o'quv yilining qishki imtihonlari chog'ida esa cheklovning yanada keskinlashganini aytishmoqda. Jumladan, Sirdaryo viloyatidagi universitetda tahsil oladigan va ismini oshkor qilmasligimizni istagan talaba aynan shu sessiya chog'ida 5-chi talabadan 4-chi talabaga aylanganini aytdi. Bizni yuqoridagilar qo'yishmaydi, diskupetitsiya deyapti, endi davlat g'aznasiga zaradku, diskupetitsiya. Bir-biriga solishtirib ko'radi, kimga bilim pastroq bo'ladigan bo'lsa, shuni ko'pga tushiradi. Turkiya ham cheklov bor. Masalan, bitta guruhda 20 ta bola o'qiydigan bo'lsa, talaba kelajakdan 8-tasiga ko'chib yopish. 5-ta o'tgan semestrlarda 4-ta 3-ta yopgandik. Hozir 3-tami 2-ta qolyaptida 5-ga qolganlar. Deydi sirdaryolik talaba. Unga ko'ra, doim 5 baho olish uchun urinib kelgan talabalar e'tiroziga javoban fakultet dekanlari a'lo bahoga o'qiydiganlar sonini ozaytirish majburiyati borligini ochiq oshkor aytishmoqda. Yopishga harakat qilmanglar, davlat g'aznasini zarar qilmanglar, domlalarga kredit pul bermanglar. Bu korrupsiya, bunaqa ishlar va sudlarning ishlarining yomon ketadi deb tushuntirganmiz. Deydi o'quv yilining qolgan qismini kamroq stipendiya bilan o'tashga majbur bo'lgan talaba. 14 fevral kuni stipendiyaning navbatdagisini qo'liga oldi. Unga ko'ra, ayni kunlarda respublika oliy o'quv yurtlarida 5 bahoga o'qiydigan talabalar uchun 212 ming so'm, 4 bahoga o'qiydigan talabalar uchun 159 ming so'm, 3 bahoga o'qiydigan talabalar uchun esa 106 ming so'mlik stipendiya berilmoqda. Oliy o'quv yurtlaridan birida dars beradigan o'qituvchi ham rahbariyat tomonidan talabalarning asosiy qismini 3 baholik stipendiya darajasida qoldirish haqidagi ko'rsatma bir necha yildan buyon mavjudligini aytmoqda. Buning aynan davlat g'aznasi xarajatlarini qisqartirish bilan bog'liq ekanini ham ta'kidlamoqda. Cheklov bor, cheklov bor. 3-ta, 4-ta, ko'paytirmanglar deyapti-da. Chunki hali stipendiya ko'p bo'lib bo'lib ketadi. Yo bir 2-3 yildan beri shunday bo'lyapti. Topshiriqlar bo'ladi, rahbariyatdan ko'p qo'ymanglar deydi, aytiladi domlalarga. Endi norasmiy topshiriqlar. Cheklanadi, boshqalar yo'q. Bo'lmasam surishtirib boshlanadi. Tekshiruv bo'ladi, uni yozgan tekshiriladi, boshqa bo'ladi. Deydi oliy o'quv yurtlaridan birida dars beradigan o'qituvchi Bobur Rashidov. O'zbekistonda jami 58 ta oliy o'quv yurti bor va ulardan 16-tasi universitet maqomida. Shu kunlarda bu oliy o'quv yurtlarida ta'lim olayotgan talabalarning jami soni 154 ming nafarga yaqin ekani aytiladi. Keyingi bir necha yil ichida O'zbekistonda talabalar soni ham qisqartirib kelinmoqda. 2005-2006 o'quv yillarida respublika oliy o'quv yurtlarida jami 174 mingdan ortiq talaba tahsil olgan edi. Respublikada talabalar sonining qisqartirilishi ham aynan davlat byudjetidan ketadigan sarf xarajatlarini tejash bilan bog'liq ekani aytilgan. Bundan tashqari oliy o'quv yurtlarida davlat granti asosida o'quvchi talabalik o'rni ham qisqartirilmoqda. Hurmatli tinglovchi, bu haqdagi maqola internet saytiga qo'yilgandan so'ng sharhlovchilarimiz o'z sharhlarini yozishyapti, ya'ni mushtariylarimiz, jumladan Dima yozadi Moskvadan, bu mavzu biz o'qib yurgan paytdan bordi, bundan keyin ham davom etadi. Agar bitta guruhda 10 ta bola 5 ga yopsa, domlarga gap tegadi deb yozadi Dima. Va boshqa bir muallif Davlat Toy yozadi: mana senga kelajagi buyuk davla, domlalarni aytganini qiliq qilganini qilma, muhtaram zotlar, sizlarga ilmli insonlar emas, manqurtlar kerak. Ekanda undan ko'ra bir yo'la o'quv yurtlarini yopib qo'yaveringda, unda paxtani kim teradi deysizlar a? Mustaqillik bizga nima berdi degan mavzuda insho yozgandik. Agar o'sha inshoni hozir yozganimda bunday yozardi: mustaqillik bizga poraxo'r yulg'ich rahbarlar berdi. Umuman xalqni taqdiri kimni, qaysidir rahbarni azgina bo'lsa ham tashvishlantirmaydimi? Bu ketishda o'zbekni ertasi nima bo'ladi? Davlat shunchalar nochormish, student stipendiyasini berishga o'ylansa axir, qazilma boyliklarimiz bor-ku, ularni pullari qani? Xalqdan yer solig'i, daromad solig'i olinyapti, u pullar qayerga ketyapti deb yozadi Davlat Oy. Va boshqa bir muallif yozadi: talaba universitet deb manzil qo'ygan, bizda bitta dekanni o'g'li yopadi 5-ga. Agar Einstein kursdoshim bo'lganda ham 4-ga yopardi. 2 yilda 5-ta 4-tim bo'ldi. Qizil diplomni iloji yo'q. Bu yog'iga endi diplomni olib, o'zimiz qizil jild kiygizamiz deb yozadi talaba.
Ozodlikni Facebook'da ham o'qishingiz mumkin. Biz bilan do'stlashmoqchi bo'lsangiz, Latinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Do'stlarimiz safi kengayib bormoqda. Sizni ham kutib qolamiz. Hurmatli tinglovchi, Ozodlik to'lqinlarida eshittirishimiz davom etadi. AQSh federal mahkamasi terrorizmda gumon qilinayotgan o'zbekistonlik Jamshid Muxtorovni garov evaziga ozod etish masalasini ko'rib chiqmoqda. Seshanba kuni Denverda boshlangan mahkamada federal prokurorlar Muxtorov hibsda ushlab turilishi lozimligini aytishgan. 2007-yilda AQShda boshpana olguniga qadar O'zbekistonda bir muddat inson huquqlari faoli bo'lgan Jamshid Muxtorov terrorchi tashkilotga ko'maklashish yoki ko'maklashishga harakat qilishda ayblanmoqda. Prokurorlar uning AQShda terrorchi tashkilot deb e'lon qilingan Islomiy jihod guruhi saflarida jang qilish niyatida bo'lganini da'vo qilishgan. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Xalqaro terrorchi tashkilotga ko'mak berganlik aybi bilan AQShda sudlanayotgan o'zbek qochqini Jamshid Muxtorov Islomiy jihod ittifoqi Afg'onistondagi AQSh va NATO qo'shinlariga tahdid qiluvchi jangari guruh ekani haqida xabari bo'lganiga iqror bo'ldi. Seshanba kuni Denver shahrida bo'lib o'tgan mahkamada prokuror bu haqda Muxtorov ishini ko'rib chiqayotgan sud hay'atiga ma'lum qildi. 2007-yilda AQShda boshpana topib, Kolorado shtatining Aurora shaharchasida yashab kelgan 35 yashar Muxtorov AQSh davlat departamenti terrorchi tashkilot deb tan olgan Islomiy jihod ittifoqiga moddiy yordam ko'rsatishga uringanlikda ayblanmoqda. Jamshid Muxtorov 21 yanvar kuni Chicago'ning O'Hara xalqaro aeroportida Istanbulga ketayotgan mahal hibsga olingandi. Denver Post gazetasining yozishicha, hibsga olingan mahal Muxtorovning yonidan 2800 AQSh dollari, 2 ta iPhone, 1 ta iPad, shuningdek GPS navigatsiya jihozi topilgan. Muxtorov bu ashyolardan nima maqsadda foydalanmoqchi bo'lgani tergov jarayonida oydinlashadi, deya bildirgan tergovchi Greg Halloway. Seshanba kungi mahkamada Jamshid Muxtorov o'ziga qo'yilayotgan xalqaro terrorchi tashkilotiga ko'mak berganlik ayblovlarini yana bir bor rad etdi. Muxtorov o'zi va oilasini zo'rg'a boqayotgan bir paytda qanday qilib terrorizmni qo'llashi mumkinligini aytgan. Jamshid Muxtorov ishini ko'rib chiqayotgan Kolorado shtati Adliya boshqarmasi vakili Jeff Dorshrenning ozodlikka aytishicha, qo'lga kiritilgan dalillar o'zbek qochqinining terrorchi guruhlar bilan aloqasi bo'lganini ko'rsatmoqda. Our evidence proves that he had on multiple occasions been talking with IJU and planning on joining them in their fight. He indicated that he planned to travel overseas where he intended to fight on behalf of the IJU. Biz qo'lga kiritgan dalillar Muxtorovning Islomiy jihod ittifoqiga xayrixoh sifatida okean osha ular yoniga safar qilib shu guruh safida jang olib borishga ishtiyoqi bo'lganini ko'rsatmoqda, deya bildirgan edi Dorshner 9-fevral kungi intervyu chog'ida. Biroq janob Dorshnerga ko'ra, Jamshid Muxtorovning Qo'shma Shtatlar hududida biror hujumni rejalashtirganiga oid ma'lumot yo'q. Muxtorovning rafiqasi mahkama jarayonini ko'zida milt-milt yosh bilan kuzatib turdi, deb yozdi Denver Post muxbiri Felissa Cardona. Lekin Nargiza eriga qo'yilgan ayblov xususida jurnalistlarga gapirishni istamadi. Hozirda Muxtorov Englewood shaharchasidagi tergov izolyatorida terrorchilikka gumon qilinayotgan shaxs sifatida alohida kamerada hibsda ushlab turilibdi. U tuni kun kamerada tashqariga chiqarilmaydi, rafiqasi bilan telefonda ham gaplasha olmaydi, deya bildirgan Muxtorovning advokati Rick Williamson. Hozirda Muxtorovning advokatlari mahkumning hibsda ushlab turish sharoitini o'zgartirish yoki uni garov evaziga qo'yib yuborishga harakat qilishmoqda. Islomiy jihod ittifoqi O'zbekiston Islomiy harakatidan ajrab chiqqan qurolli guruh hisoblanadi. Bu guruh 2004-yilda Toshkentda ro'y bergan portlashlar uchun mas'uliyatini o'z zimmasiga olgan. Shuningdek 2007-yilda Germaniyada terror hujumlarini amalga oshirishga uringanlikda gumon qilib qo'lga olingan ikki turkning ham Islomiy jihod ittifoqiga aloqasi bo'lgani aytiladi. Jamshid Muxtorovni tanigan o'zbekistonliklar uning Qo'shma Shtatlarda boshpana olgunga qadar inson huquqlari himoyasi bo'lganini aytishadi. Jamshid Muxtorov hibsga olgunga qadar rafiqasi va qizi bilan Denver shahri yaqinidagi Aurora mintaqasida yashagan va yuk mashinasi haydovchisi bo'lgan. Aybi isbotlangani taqdirda Muxtorov kamida 15 yilga qamalishi mumkin. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni Lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi. Ozodlik to'qinlarida Spragadan gapiryapmiz, eshittirishimiz davom etadi. Toshkentdagi xususiy klinikalarda joriy yilning yanvar oyida o'tkazilgan tekshiruv natijasida 10 dan ziyod klinika yopib qo'yildi. Klinikalar maxsus litsenziyasiz faoliyat ko'rsatgani, daromadni soliqdan yashirgani, soxta tashxislar qo'ygani kabi bir qator sabablar bois ularning faoliyati to'xtatilgan. Mavzuga oid qo'shimcha tafsilotlar bilan mikrofon oldida Mehribon.
Joriy yilning 11-yanvar kuni birdaniga Toshkentdagi 25 ta xususiy klinikada reyd o'tkazilib, ularning barchasiga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan edi. Oradan bir oy o'tib ma'lum bo'lishicha, ushbu klinikalarning ayrimlari o'z faoliyatini to'xtatgan. Soch ko'chirib o'tkazish bilan shug'ullanib kelgan shahardagi doktor Nizomiddinov xususiy klinikasi tekshirish natijasida yopilgan tibbiy muassasalardan biri. Yopildim. Bu sababi juda ham ko'p. Shu narsalar bor hammaga. Endi mendan nima haqida so'ramang. Sabablari juda ko'p, bular haqida so'ramay qo'ya qoling dedi doktor Nizomiddinov klinikasi xodimi. Stellaris xususiy klinikasining o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, yanvardagi tekshirishdan keyin klinika vaqtincha yopib qo'yilgan. Bizaniki hali ochilgani yo'q, xabar kutamiz agar ochilishdan xabar kelsa. Toshkentdagi ko'z kasalliklariga ixtisoslashgan BL Lazer Optika xususiy klinikasi ham hozirda o'z faoliyatini to'xtatgan. Ozodlikka ma'lum bo'lishicha, yanvar oyidagi tekshirishlar natijasida poytaxtdagi 10 dan ziyod xususiy klinika yopib qo'yilgan. Ularning ayrimlari qayta litsenziya olgach o'z faoliyatini davom ettirishi mumkinligi aytilyapti. Toshkent oqshomi gazetasi xabariga ko'ra, shahardagi xususiy shifoxonalarda yuqumli kasalliklar yuqtirish holatlari bo'yicha fuqarolardan tushgan ko'plab shikoyatlar ortidan reydlar o'tkazilgandi. Shuningdek, xususiy klinikalardagi tibbiy xizmat sifati va shifokorlarning malakasizligi borasidagi shikoyatlar bunday tekshiruvni o'tkazishga sabab bo'lgani aytilmoqda. Reyd natijasida aniqlanishicha, tekshiruv o'tkazilgan barcha xususiy klinikalar faoliyatida ko'plab qonunbuzarliklar aniqlangan. Toshkent shahar Yunusobod tuman soliq inspeksiyasidan olingan ma'lumotga ko'ra, ayrim klinikalar tegishli litsenziyasi bo'lmagan holda bemorlarni statsionar holatda davolab kelganlar. Deyarli barcha klinikada daromadni soliqdan yashirish holati aniqlanganini aytdi Yunusobod soliq inspeksiyasining navbatchi xodimi. Toshkent oqshomi gazetasi yoyilgan xabarga ko'ra, reydlar natijasida mijozlarga narkotik va psixotrop moddalarni tarqatishda qo'pol xatoliklarga yo'l qo'yilgan. Bemorlarni davolashda muddati o'tgan dorilardan foydalanilgan holatlari qayd qilingan. Reydlar davomida klinikalarda sanitariya qoidalari buzilgani, ko'proq foyda ko'rish yo'lida soxta tashxislar qo'yilgani, shifokorlar xizmat uchun katta narxlar belgilagani kabi kamchiliklar aniqlangan. O'zbekiston telekanalining axborot dasturida aytilishicha, tekshiruv o'tkazilgan muassasalarda 50 nafar shifokor mehnat shartnomasisiz ishlayotgani aniqlangan. Shuningdek, tekshiruv payti ushbu klinikalarda tibbiy xizmat ko'rsatishdan tushgan tushum pulini inkassatsiya qilinmagan holatlari natijasida jami 1 milliard 685 mingdan ziyod so'm miqdoridagi pul qayd qilingan. Toshkentdagi xususiy klinikalarda joriy yilning yanvar oyida o'tkazilgan tekshiruv natijasida 10 dan ziyod klinikalar yopib qo'yilgan, shuhdagi tafsilotlar bilan tanishingiz. O'zbekiston futbol federatsiyasi o'zbek futbolining 100 yillik yubileyi nishonlash bo'yicha tadbirlar rejasini tasdiqladi. Bundan 100 yil oldin, ya'ni 1912-yilda O'zbekistonda ilk bor futbol tashkil qilingan. Federatsiya o'z internet saytida bu haqda ma'lum qildi. O'zbekiston futboli vakillari va muxlislar, ayniqsa keyingi 5-6 yil ichida o'zbek futboli sezilarli yutuqlarga erishganini aytmoqda. Mavzu tafsilotlari bilan Farrux Yusufiy. O'zbekistonda birinchi futbol komandasi paydo bo'lganiga shu yil 100 yil to'ladi. 1912-yilda hali Chor Rossiyasi nazoratida bo'lgan Qo'qon ahli orasida to'p tepish siknasida udumga kira boshlagani tarixini O'zbekiston futbol ishqibozlari klubi yetakchisi Abdurahmon Fozilov yaxshi biladi. 1912-yili Qo'qon shahrida Chor Rossiya tomonidan bizga yurishlar, kirishlar bo'lganda, o'sha yerda rossiyalik kelgan shu askarlar deyligimi, shu yevropeyslar deyligimi, shu futbol nimaligini olib kirishgan bizga va o'shanda bizanikilar ham o'zimizani muz komandani tashkil etishgan Qo'qonda. Eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Muz komandani tarjimasi bu musulmonlar komandasi deyilgan endi. O'shanda muz komanda deb atalgan. Va o'shani tashkil qilib va o'shalarga qarshi asta-asta o'ynab, nafaqat o'ynashgan, balki yutuqlar ham paydo bo'lgan va aynan shu Qo'qon shahrida birinchi O'zbekistondagi birinchi jamoa muz komanda tashkil etilgan. O'tgan 100 yil ichida O'zbekiston futbolida katta yutuqlarga erishildi, dedi ishqibozlar yetakchisi. Uning bu so'zlarini O'zbekiston milliy terma jamoasi murabbiysi Vadim Abramov ham tasdiqlaydi. Abramovning ozodlikka aytishicha, o'zbek futbolchilari bugun jahon miqyosida o'ziga yarasha o'ringa ega.
Я думаю, что за определенное последнее время определенные успехи сделали. А если брать весь столетний узбекский футбол, то он, я думаю, что не самый плохой в мире. So'nggi yillarda muayyan yutuqlarga erishdik deb o'ylayman. Agar umumiyatla o'zbek futbolini oladigan bo'lsak, u dunyoda eng yomon darajada emas. Menimcha Yevropada o'zbek futboli boshqa mamlakatlardagi nomdor komandalar bilan bemalol raqobatlashishi mumkin. Har qalay O'zbekiston terma jamoasi Rossiya jamoasidan qolishmaydi, dedi Vadim Abramov. Oltariqlik ashaddiy futbol ishqibozi va havaskor sharhlovchi Sodiqjon Nomonov ham o'zbek futbolchilari keyingi paytlarda qo'lga kiritgan yutuqlardan xursandchiligini yashirmaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonda mana hamma yoshdagi terma jamoalari Osiyo birinchiliklarida mana yoshlar jahon chempionatiga bir necha bor chiqishdi. O'tgan yil juda yaxshi o'yin ko'rsatib, kuchli sakkizlikka chiqishdi. O'zbekiston asosiy terma komandasi Osiyo chempionatida 4-chi o'ringacha bordi. Bu juda katta ko'rsatkich, dedi havaskor futbol sharhlovchisi. Futbol mutasaddilari va ishqibozlar fikricha, bu keyingi yillarda O'zbekistonda futbolga bo'lgan e'tiborning kuchaygani natijasidir. Yana Sodiqjon Nomonov gapiradi. Legionerlarni taniqli futbolistlarni olib kelishib, komandalarda bunyodkorda o'ynatishdi. Hozir ko'p komandalarda shunaqa chet eldan kelgan o'yinchilar bor, dunyo ko'rgan o'yinchilar. Anshularni natijasida o'shalar bilan barobariga o'ynayman deb harakat qilib, sekin-sekin o'zbek futbolining saviyasi ko'tarilib keldi. Oldin biz Yaponiya bilan nicha qilsa do'pimizni osmonga otardikki, Yaponiya bilan nicha qildi, qoyil edi. A bugungi kunda Yapon bilan nicha bo'lib qolsa, yutish kerak edi, yutalmadi, deyapti. Bu uje, tushunasan, bu uje qandaydir bir baho berish o'zidan o'zi biz bilmagan holda O'zbekiston futbolini ko'tarilib, endi yutishga qodirligiga ishonib qolganimizdan yutolmadi deb bo'g'ilamiz. Bu katta o'zgarish. Haqiqatan O'zbekistonda futbolga bo'lgan e'tibor jumladan sarflanayotgan mablag' yil sayin oshmoqda. Xususan 2009 yilda braziliyalik mashhur murabbiy Luis Filipe Scolariga yiliga 25 million AQSh dollari sarflanib, bunyodkor jamoasiga trener sifatida olib kelingani yoki kamerunlik Samuel Eto'ning Toshkentda bitta o'yinda qatnashgani uchun 5 million dollar to'langani katta shov-shuvlarga sabab bo'lgan edi. Darvoqa bunyodkor komandasi prezident Islom Karimovning to'ng'ich qizi va O'zbekistonning Ispaniyadagi elchisi Gulnora Karimovaga qarashli ekani aytilgan Zeramax shirkatiga tegishli bo'lgan. Zeramax shirkati 2010 yilda singach, bunyodkor stadioni qurilishi ham to'xtab qolgan edi. Aytilishicha, o'sha stadion qurilishini o'zbek futbolining 100 yilligi munosabati bilan bitirish niyat qilinmoqda. O'zbek futboli haqida gapirganda ko'pchilik paxtakor jamoasining 1960-70 yillarda to'p surgan futbolchilarini eslaydi. Sobiq SSR Kubogi final bosqichlaridan tushmagan bu komanda 1979 yil avgustida samolyot halokatiga uchrab nobud bo'lgan. O'shandan keyin o'zbek futboli sekin-sekin rivojlanib bordi, mustaqillik yillaridan rivojlanib bordi, lekin muxlislar ko'ngildagidek emas. Bundan 5 yil oldin o'zbek qiziqchisi Hojiboy Tojiboyev o'zbek futbolchilari haqida shunday gapirgan edi. Mana stadionlarimiz bor, tennis kortlarimiz bor. O'shalarga yarashish sportchilarimiz yo'q hozir. Mana boksyorlarimiz bor, lekin zo'r futbolistlarimiz yo'q. Mana O'zbekiston terma komandasi bu yil jahon chempionatida qatnasha olmadi. Qatnasha olmaydi endi. Nima sababdan? Chunki yo'q hech kim. Mana televizor ko'rib o'tiring, bizikilar tepasi. Varadan tepasidan 20 metr balandlikdan o'tib ketsa, yana futbolchilarimiz qanday qilib qoldi? Deb qoldi yo'q. Yeh, qoldi. Xuddi sal qolgandek gol bo'lishi kerak. Oh, u yoniga ham bormadi, yaqinlashmadi-yu. Ustiga yana bitta varada qo'ysang ham uni tepasidan o'tib ketadi. Yana orqasiga qarab-qarab qoladi. Qutib ketadi. Bunaqa moment birinchi marta bo'lishi mana dedi. U undan ham oldin, undan ham baland ketayotganda u. Zo'r o'ynagan paytlari ko'p bo'lyapti. Aynisi katta-katta mamlakatlarni terma komandasi kelib qolsa O'zbekistonga. Sportni komandalari, zo'r komandalar hammasini ko'z tegmasin. Enasini ko'rsatib chiqarib olyapti. Enasini ko'rsatib chiqarib olyapti. Lekin o'zlari ham chetga chiqsa, enasini ko'rib qatib kelyapti-da. Endi hisobni qarang, 6-1, 5-0, 4-0 da pastga tushmaydi, 7-2, mana shu yerda hakkini shotda yurishadi.
ko'rgan odam shu bil O'zbekiston jahon chempionatiga chiqib ketadi deb o'ylaydi. Kelgandan keyin yo'q bo'ladi qoladi. Biz ham rozi edik. O'zbekiston terma komandasi biz ham xohlardik. Samolyotga o'tirib, tantanali ravishda kuzatib qo'ysak, bular uchib olib Germaniyaga bir marta qo'nib o'ynamasa ham mayli edi. Tipda maroj deb qaytib kelsa mayli edi. Shu tomosha qilib qaytib kelsa ham mayli edi. O'zimizni aeroportga ham chiqolmadi ya. O'zbekiston degan katta bir mamlakatni nishonli bir olib chiqolmaymiz. Shu tanqidlardan keyin o'zbek futbolchilari yaxshi xulosa chiqarib olgan shekilli so'nggi yillarda sezilarli yutuqlarga erishyapti. Biz ham o'zbek futboliga rivoj tilab qolamiz. Ozodlik radiosi. Inson taqdiri. Yaqinda Afg'onistonda qiz tuqqani uchun kelinini bo'g'ib o'ldirgan qaynona hibsga olindi. Bu qotillik uchun mas'ul er qidiruvga berildi. Musulmon jamiyatlaridagi o'g'il kulti o'zbeklarga ham yot hodisa emas. Ayni shu kult bois o'z jonini bir necha bor xatarga qo'ygan o'zbek ayolining ozodlikka so'zlab bergan hikoyasi asrlar davomida shakllangan bu hodisaning hozirga kelib qayta jonlanayotganidan darakdir. Toshkentning Yangiyo'l tumanida yashab kelgan 30 yashar Matluba, aslida qahramonimiz ismi uning xavfsizligi nuqtai nazaridan o'zgartirilgan, to'g'rixonada o'zi guvoh bo'lgan muhim bir voqea haqida xabar berish istagida ozodlikka bog'landi. Ammo suhbat asnosida o'zini to'g'rixonaga abort qilish majburiyati yetaklab kelganini aytar ekan, Matluba hayotining o'g'il farzanddan boshqasini istamaydigan zo'ravon er qo'lida qurbon bo'lganini hikoya qilib berdi. Men o'zim qiynalgan oilada katta bo'lganman. Yaxshi ko'rib turmush qurdim. Turmush qurgan joyimda qaynanam chiqishtirmadi, yoqtirmadi. Yosh bo'lganim uchun qo'limdan kelgancha kim nima desa, oilamni qattiq ushlash uchun ko'p harakat qildim. O'g'il farzand ko'rdik. Hozir bitta o'g'lim bor. Ikkinchi farzandimga qizga ikki qat bo'lgan paytimda erim qoldirib tashlaysan, bola kerak emas deb to'polon qildi. Qiz farzand ko'rish xohlamayman. Ko'p qizlar buzilib ketyapti hozirda. Borib abort qildirib tashladim ikkinchi farzandimni. To'g'rirog'i iskustini rodga oldirib tashladim 5 oylik bolani. Oldingi yil oldirib tashlagan edim. Hayotim buzilishidan, farzandim bilan boradigan joyim bo'lmagani uchun gunoh bo'lsa ham bu narsani qilishga majbur bo'ldim. 400 ming pul berdim iskustini rodga oldirganim uchun. Tanish bilish orqali vikrish bo'lganday qilib qo'l qilib o'sha 400 ming ichida o'zlari dori-porlarini tayyorlab hammasini nima qilib to'rt kun ichida bansadan chiqib keldim. Bu narsani bitta mana emas, hamma qilgan gunohi uchun o'zi javob beradi, lekin roddomda ko'p ayollar bor, bolasini oldirib tashlaydi besabab yoki sababli sog'lommi sog'lommasmi abort qilayotganlar ham iskustini rod qilib surovga o'tgan bolalar oldirayotganlar ham ko'p. Ana endi ikkinchi homilangiz haqida aytib bering, qachon homilador bo'ldingiz? Hozir bo'yimda 3.5 oylik. 3.5 oylik. Qachon navbatdagi homilangizni oldirib tashlagin deb aytdi turmush o'rtog'ingiz? 2 oyligida uzi boshlari ikki qatligimni bilgandan keyin baribir qistig'asan, zotingda qiz ko'p, zotingga tortgansan, qistig'adigan bo'lsang talog'ingni beraman, borib bolani oldirib tashla deb urib kun ko'rsatmadi. Keyin oldirmayman deb zo'rlik qilganimdan keyin qaynopam o'rtaga tushib, hadib kaltagini bekorga hayoting buzilib ketgandan ko'ra oldirib tashla, nima qilasan, ering xohlamagandan keyin tug'maygin deb dori olib keldi. Olib kelgan dorilarini ichdim, kuchli dori bu, o'zim ham shunaqa tushirganman. Shu dorilarini ichirdi, 14 ta tabletkasi bor ekan, o'shani har 2 soatda ichib nima qilsa to'lg'oq kelar ekan, lekin men ichdim, hech qanaqa foyda bergani yo'q dorisidan, tushmadi bolam. Keyin abort qildirmoqchi bo'lib bordim, bunaqa kuchli dorini ichgandan keyin bu bola sog'lom tug'ilmaydi baribir deb qo'rqib roddomga borgan paytimda orqaga qaytib kelishga majbur bo'ldim. Nimaga? O'sha roddomda glavvrach tepadan buyruq kelgani, chaqaloqlardan qon olib tekshirish kerakligini, bu oy qon qanchadir miqdorda qon yig'ilish kerakligini aytganidan qo'rqqanimdan chiqib ketdim. Eshitib qolganimni bilib qolishsa biron nima bo'lmasin deb.
qiz tug'iladimi o'g'il tug'iladimi buni xudoya beradiku, xudoni bergan ne'matiga nega bunaqa erkaklar noshukurlik qiladi. Endi eringizdan ajrashasiz endi mutlaqo, to'g'rimi? Ha, ajrashmoqchiman. Chunki ukalarim ajrashing, bunaqa azob chekkandan ko'ra bitta qiz bo'lsa, o'g'il bo'lsa o'zimiz ham katta qila olamiz. Biz o'lganimiz yo'q-ku. Otasi, onamiz bilan shunchalik katta bo'ldik, oyoqqa turib oldik. Buyog'iga hammasi yengillashadi, ishlab tursak kunimizni ko'rib ketamiz deb aytishgandan keyin ajrashishga qaror berdim. Kelin bo'lib tushganimdan beri ko'rmagan azobim qolmadi. Sochimdan ushab devorga uradi. Boshimni devorga uradi, ichlarimga tepadi. Butun mahallam biladi, doim ko'karib yuraman, xuddi ichib qotib qolib ko'chada kaltaga yeb yurgan rasvo odamlarga o'xshab. Ko'chaga chiqqanim uyalaman. Qachon qarasa basharalarim ko'karib yuradi urganidan. Mahalla komitetiga ham chiqdim, olib kelib yarashtirib qo'yishadi, oilani o'rtasiga aralashish kerak emas, er-xotinni urishgani 2 minutlik deb yaxshi gapirib chiqib ketishadi. O'rtaga birov qo'shilgan paytda o'zini yaxshi qilib ko'rsatadi, xuddi xotinini urmaydigan odamlarga o'xshab, lekin uyda yuzib ko'rmagan qilig'i qolmaydi-da. O'g'ildan boshqasini tan olmaydigan zo'ravon er dastidan qochib, hozir Janubiy Koreyaga o'z ukalari yoniga kelgan toshkentlik Matluba hikoyasi edi. Hozirgina eshitganingiz mavzu sizni ham qiziqtirgan bo'lsa, yoki bunga qo'shimcha qiladiganingiz birorta ma'lumot bo'lsa, marhamat, Ozodlik radiosi elektron manziliga maktub yozing. O'zbekweb elektron pochta belgisi arifarel.org. Darvoqa, agar telefon raqamingizni qoldirsangiz, sizga albatta bog'lanamiz. Mintaqada olingan xabarlarni eshitirishimiz davom etadi. Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasidagi chegarani aniqlash bo'yicha chizilgan xaritada Qirg'iz hukumatining sobiq rasmiylari mamlakatning 17 kilometr hududini O'zbekistonga o'tkazib bergani aytilmoqda. Bu borada kecha Qirg'iziston parlamenti deputati Ulug'bek Qo'chqorov ma'lum qildi. U bu holni xoyinlik deb baholab, bunga yo'l qo'ygan sobiq amaldorlarning jazoga tortilishini talab qilyapti. Mavzuni hamkorimiz Sherzod davom ettiradi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2000-yillar boshlarida Qirg'iziston va O'zbekiston rasmiylari chegaralarni aniqlash va mavjud qarama-qarshiliklarni bartaraf qilish hamda yer almashtirish bo'yicha o'z xaritalarini chizib bir-birlariga jo'natgan. Qirg'iz rasmiylariga ko'ra, o'sha paytlarda chegaralarni aniqlash bo'yicha hukumat komissiyasi tomonidan chizilgan xaritada Botken viloyati Burgandi massividagi jami 17 kilometr hududni egallagan 3 chegara bo'lagini O'zbekistonga berilishi ko'rsatilgan. Mazkur xaritaga asosan hozirda rasmiy Toshkent Qirg'iz-O'zbek chegarasidagi baxtli deyilayotgan 55 hududdan 3tasini o'z foydasiga ro'yxatdan chiqarishni talab qilmoqda. Deputat Ulug'bek Qo'chqorovga ko'ra, Qirg'izistonning 17 kilometr hududi O'zbekistonga o'tib ketgani borasidagi ma'lumotlar endigina oshkor bo'lmoqda. Biz tomonidan jiberilgan kartada turamet karta chiyilganda qo'shnilarning foydasiga tortilgan. Biz tomonidan tayyorlanib O'zbekistonga yuborilgan xarita Qirg'iziston manfaatlariga zid keladi. U qo'shnilar foydasiga chizilgan. U xaritalar 1924-1958 yillardagi xaritalarga ham to'g'ri kelmaydi. Yerlarni almashtirishga oid biz tomonidan O'zbekistonga yuborilgan xarita va xatlar bor ekan. Men O'zbekiston Burgandi massividagi neft, gaz konlarini bizga bermay, o'zida qoldirish uchun harakat qilyapti deb o'ylayman. Bunga aloqador bo'lgan o'sha paytdagi hukumat amaldorlarini javobgarlikka tortish lozim. Bu davlatga qarshi xiyonatdir, dedi Ulug'bek Qo'chqorov. Ayni paytda Qirg'iz-O'zbek chegarasini aniqlash bo'yicha Qirg'iziston davlat komissiyasining sobiq rahbari Salomat Alamanov Burgandi massividagi hududlarning O'zbekistonga berilishi o'sha paytlarda Qirg'iziston foydasi uchun hal qilingan diplomatik muzokara natijasi bo'lgan degan fikrda. Алар 18 километр жерди алды, биз 30 километрден ашык жерди Аксуу тараптан алып койдук. Ошондон бул жерде жанакы дипломатиялык талаштын негизинде коюлган маселе. O'zbekiston So'xga koridor bermasanglar, biz uning atrofidagi chegara yerlaridan olamiz deyishdi. Biz esa chegarani So'x soyidan olib o'tib, So'xni anklav sifatida saqlab qolishga erishganmiz. Agarda So'xga koridor bersak, Botken viloyati butunlay anklavga aylanib qolar edi. Shu sababli biz rozilik bildirib, ular Burgandi hududidagi yerni olishdi. Biz esa Axsa tumani hududidagi baxtli deyilgan 30 kilometr yerni olib, xarita tuzganmiz. Buni teskari talqin qilayotganlar o'zlari xijolat bo'lib qolishadi, negaki bizning ishimiz to'g'ri ekanini tasdiqlovchi hujjatlar bor, dedi Salom Alamanov. Qirg'iziston hukumati chegaralarni aniqlash bo'limining amaldagi rahbari Qurbanbay Iskandarov chegarani aniqlash bo'yicha almashuv xaritalari yuridik kuchga ega emasligini, shu sababli komissiya yangi tarkibi xaritaning bekor qilinishini talab qilmoqchiligini ma'lum qildi.
бүргөндү массиви Кыргызстандын жери болуп келген. Бул ушул убакка чейин чекара бүргөндү массиви бизге таандык. Анан ал жерден өзбек тарап газ, нефти чыгарып иштетип атышат. Жерди кат жүзүндө суроп алган алар. Бүргөндү массиви şu пайткача Кыргызстанга тегишли болгон. Бүргөндү массиви чекаралары хам бизге карашлы. Өзбекстан газ, нефт алып у жерни иштетмокта. Улар мана бу жериңлардан бунча, бу жериңлардан шунча гектар бериңлер деп жерни хат аркылуу суроп алышкан. Шунинг ўзи ҳам ерлар бизнинги эканини тасдиқлайди. Бу борада барча ҳужжатларимиз бор ва биз буни исботлаганмиз. Алмашув харитаси 2000-йилларда тузилган экан. Ўшанда сизлар ўзларингнинг харитангларни чизинглар, биз ўзимизникини чизамиз. Иккаласини солиштириб, бир-бирига зид жойларни аниқлаймиз, деилган деди. Қирғизистон ҳукумати чегараларни аниқлаш бўлимининг амалдаги раҳбари Қурбанбай Искандаров. Қирғизистоннинг Бурганда массивида газ ва нефт конлари мавжуд. Мазкур ҳудуддан 1955-йилдан буён Ўзбекистон фойдаланиб келади. Қирғизистон расмийлари bu yerlar o'sha paytda Moskva buyrug'i bilan O'zbekistonga berib yuborilganini iddao qiladilar. Bu iddaolarni rad qilgan Toshkent Burgandidagi gaz va neft konlarini hamda omborlarini O'zbekiston mablag'i hisobidan barpo etilganini aytib keladi. Mazkur konlar bo'yicha Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasidagi bahs-munozaralar shu kunda ham davom etmoqda. O'zbekiston hukumatı mazkur hudud qaysi davlatga tegishli ekani O'zbek-Qirg'iz chegarasini delimitatsiya va demarkatsiyalash bo'yicha hukumatlararo komissiya tomonidan aniqlanganidan so'nggina gaz va neft konlari masalasi hal bo'lishini ma'lum qilgan. Sherzod Ozodlik radiosi uchun. Qirg'izistondagi muxbirimiz xabar bilan tanishdingiz. Navbatdagi xabar Tojikistondan olingan. 15-fevral kuni Tojikiston Mudofaa vazirligi Afg'onistonda halok bo'lgan 4 nafar uchuvchisi bilan vidolashdi. Ana shu vazirlikka tegishli bo'lgan Mi-8 vertolyotini boshqargan 4 nafar tojik uchuvchisi 11-fevral kuni Zobul viloyatida halokatga uchragan edi. Mavzu tafsilotlari bilan Dushanbedagi muxbirimiz Gulnora Ravshan. Mudofaa vazirligi uchuvchilari polkovnik Vadim Grudino, mayor Baxtiyor Jo'rayev, leytenantlar Azizullo Mansurov va Xushnud Amirbekovlarning jasadi 14-fevral kuni Afg'onistondan Dushanbega olib kelingan edi. Bugun ertalab Mudofaa vazirligiga tegishli harbiy institut binosida marhum uchuvchilar bilan vidolashuv marosimi bo'lib o'tdi. Kunning 2-yarimida marhumlar Baxtiyor Jo'rayev, Azizullo Mansurov va Xushnud Amirbekovga janoza o'qildi. Bu 4 avlon boshqargan vertolyot o'tgan shanba kuni Afg'onistonning Zobul viloyati g'arbida halokatga uchragan edi. Buni 13-fevral kuni Tojikiston Mudofaa vazirligi ham rasman tasdiqlagandi. Umbrinchi fevral kuni Afg'onistonning Zobul mintaqasida Tojikiston harbiy havo kuchlari va raketaga qarshi mudofaa tizimi tarkibida bo'lgan vertolyot halokatga uchradi. Bu texnikani boshqargan 4 nafar uchuvchining hammasi Tojikiston fuqarolaridir. 4 nafar hayot dastasi chaqbuli Moskvaki shahardan Tojikistondan va halokatdir. Deya bildirgan edi Mudofaa vazirligi matbuot xizmatidan. Vazirlik mas'ullarining aytishicha vertolyot halokatiga ob-havo sharoitining yomonligi sabab bo'lgan. Tojik rasmiylariga ko'ra, uchoqlama shartnoma asosida bu vertolyot parvozi koalitsiya kuchlarining Afg'onistonda urushdan keyingi vaziyatni izga solish va mintaqa xavfsizligini ta'minlash dasturlari doirasida uyushtirilgan. Tasdiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, Mi-8 rusumli bu vertolyot o'tgan yil bahoridan buyon Afg'onistondagi xalqaro koalitsiya kuchlari ta'minotiga yordam berib kelgan. U asosan Afg'onistonning yetib borish qiyin bo'lgan hududlariga oziq-ovqat, dori-darmonlar yetkazib berish bilan shug'ullangan. Ya'ni mazkur vertolyot ekipajini Tojikiston qurolli kuchlari zobitlari tashkil qilgan bo'lsa-da, ular faqat Afg'onistondagi noharbiy dasturlarga jalb qilingan xolos. Ayrim ma'lumotlarga ko'ra, bu vertolyot NATO harbiylariga noharbiy yuk yetkazib beruvchi Sapmefood shirkati tomonidan yollangan bo'lgan. Ayni paytda davlatga tegishli bo'lgan harbiy texnikadan tijorat maqsadlari uchun foydalanish mantiqqa to'g'ri keladimi degan savol Tojikiston rasmiylari tomonidan ochiq qoldirilmoqda. Shuni ham aytish lozimki, Afg'onistonda noharbiy ishlarga jalb qilingan va o'tgan haftada halok bo'lgan tojikistonlik harbiylarning shaxsi voqea sodir bo'lgan ilk kunlari jamoatchilikdan sir tutilgan edi. Bugun Tojikiston Mudofaa vazirligi o'z mutaxassislaridan iborat guruhni vertolyot halokatini o'rganish uchun Kobulga safarbar qilganini ma'lum qildi. 4 kishidan iborat bu guruhning vazifasi uchish apparatining qora qutisidagi yozuvlarni o'rganishdan iboratligi aytildi. Hozircha vazirlik mas'ullarining aytishicha, vertolyotning halokatga uchrashiga ob-havo yomonligi sabab bo'lgan degan taxmin kuchda qolmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, 11-fevral kuni Zobul g'arbida dovul aralash qor yoqqan. Gulnor Ravshan, Ozodlik radiosi, Dushanbe. Ozodlik eshitirishlarini YouTube'da ham tinglash mumkin. Kundalik eshitirishlarimizni lotinda Ozodlik radiosi deb qidiring. Eslab qoling, bizni YouTube'da eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz. Kundalik lavhalar alohida joylashtirib boriladi. youtube.com Ozodlik radiosi.
Hurmat tinglovchi, bir pastdan so'ng erkin mikrofonga navbat beramiz. Hozir esa e'tiboringizga televizor rukni eshittirishini taqdim etamiz. Televizor rukni ostidagi bugungi eshittirish mukammal tizim to'g'risidagi bir nomukammal ko'rsatuv to'g'risida. Mikrofon oldida Ozodlik teletomoshabini Sarvar Usmon. Boshlovchilarning biri go'zal, ikkinchisi ko'rkam bo'lgani uchungina ko'rsa bo'ladigan oydin hayotning pistaga bag'ishlangan sonini ko'rkam boshlovchi. Sahovatli ne'matlarimizning qadriga yetaylik, zero tabiatning o'zi eng buyuk shifokordir. Deb yakunladi. Ne'mat ham sahovatli bo'ladimi? Qanday qilib qadriga yetishimiz kerak? Pistani chaqsak yetgan bo'lamizmi, chaqmasakmi qadriga? Zahardan ham qimmat xandon pistaga pulimiz yetmasa-chi? Ko'rsa ham, ko'rmasa ham bo'laveradigan tomoshadan paydo bo'lgan Seneka bob. Bu falsafiy savollar ustida bosh qotirib o'tiruvdim. Joriy qishning eng dolzarb muammosiga bag'ishlangan ko'rsatuv boshlanib ketdi. Shu joydan boshlab hazil-huzul, kesatiq-mesatiq, kinoya-pinoya kutmang. Gap juda jiddiy bo'ladi. Kommunal xizmatlar haqini to'lash intizomi bilan bog'liq muammolarni yoritishga bel bog'labdi Nigoh ko'rsatuvi mualliflari. Ko'rsatuvning boshrog'ida ko'rsatilgan toshkentlik uy bekasining bir haftada mana nimamiz sovuq suvimiz bo'lmadi, issiq suvda qo'limiz kuyib, sunnat idishu. Nima ilojimiz yo'q? deb zorlangani kulgingizni qistatishini aytmasangiz, mualliflar ancha mehnat qilgani ko'rinib turibdi. Anchayin haqiqatlar ham aytildi. Anchayin xolos. Tunokini bir xos suhbat chog'ida sohani ipidan ignasigacha biladigan mutaxassis tanishim xuddi shu mavzuda aytgan gaplarning aynan o'zini eshitdim ko'rsatuv mualliflaridan. Mutaxassis aytuvdiki, gaz, suv, issiqlik faqat postsovet mamlakatlarida xizmat hisoblanadi. Boshqa yurtlarda gaz, suv, issiqlik tovardir. Xuddi shu gapni ko'rsatuv mualliflari mana bu tarzda berdilar. Bir dona gugurt, bir dona shamiz neysam? 650 so'm bo'ladi aka. Buni qarzga bering, topganini beraman. Yo'q aka, bizda qarzga berilmaydi. Xoling naqd pul bering, xoling plastik bering, lekin qarzga yo'q aka. Guvohi bo'lganingizdek, do'kondan pulini to'lamasdan hech narsani xarid qila olmaysiz. Aslida xizmatlar ham shunday. Xuddi uyali telefon puli tugagan zahoti o'chgan. Yana bir gap. Dunyoning hech bir yerida bizdagiday bu xizmatlar nasiyaga berilmaydi. Oldindan haq to'lab sotib olinadi. Afsuski, masalaning o'zak tomiri ushlandi-yu, izlanish shu nuqtadan boshlanmadi. Izlanish nuqtasi sifatida esa mana bu postulat keltirildi. Xolisona aytish kerakki, mamlakatimizda kommunal sohani rivojlantirish, aholiga qulaylik va shart-sharoitlar yaratish borasida ko'plab yutuq va muvaffaqiyatlar qo'lga kiritildi. Eng muhimi, mazkur xizmatlar bilan bog'liq mukammal tizim yaratildi. Yo'q, fikri ojizimizcha, bu fikr xolisona fikr emas. Bu fikr doimiy propagandistik fikrdir. Agar ko'rsatuv mualliflari aytayotganday chindan ham mukammal tizim bo'lgandaydi, ko'rsatuvni tayyorlashga hojat qolmagan bo'lardi. Aybni to'laligicha iste'molchiga ag'dardilar. Keltirilgan postulatdan kelib chiqib, aybni boshqa joydan izlashning iloji ham yo'q edi. To'g'ri, iste'molchida ham ayb bor. Xos suhbat chog'ida mutaxassis ham aytdi bu gapni. O'zbek dedi u, yoz kunlari gugurtni tejash uchun gazni o'chirmaydi. O'zim ham ko'rganman shunaqa xonadonlarni. Gaz kechayu kunduz yonib yotadigan xonadonlarni. Tarvuzni sovutish uchun o'zbek kranni ochib qo'yadi. Oqib yotaveradi suv. To'g'ri, keyingi yillarda gaz hisoblagichlar, suv hisoblagichlar o'rnatilyapti. Lekin ozodlik tinglovchilarining takror aytishlaricha haqdor tashkilotlar o'zlari o'rnatgan hisoblagich ko'rsatkichini o'zlari tan olmaydi. Katta-katta qarzlarni yozib, yonida Melisa bilan kirib kelaveradi xonadonga. Chunki haqdor tashkilotlar rahbarlari o'zlarining, do'stlarining, kattalarning, prosta yaxshi lekin kerakli odamlarning, xo'jayinlarning oshxona-yu restorani, ohak zavodi-yu g'ish zavodi, issiqxonalari-yu sovuqxonalariga sovg'a qilib yuborgani gazning haqini undirish kerak. To'g'ri, hukumat bu sohada kurash boshlaganday, mutaxassis tanishimning xos suhbat chog'ida aytishicha, o'tgan yildan beri birgina Farg'ona vodiysida o'nlab gazchi amaldor qamalib ketdi. Lekin gaz baribir yo'q, elektr energiyasi baribir taqchil, chunki tizim mukammal emas.
To'g'rirog'i, joriy tizim korrupsiyani urchitadigan mukammal tizimdir. Qamalgan o'g'ri o'rniga yangisi keladi va u ham bunda sharoitda nigoh ko'rsatuvini mukammal tayyorlashning iloji yo'q edi. Tushunaman. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +42 0602 61 27 13 yoki +42 0707 73 26 72 30. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring. Sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting. Guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'iroqlaringizni kutib qolamiz. +42 0602 61 27 13 yoki +42 0707 73 26 72 30. Puli yo'q odam o'larkan deydi Toshkentdan qo'ng'iroq qilgan pensioner Abduqahhor Musayev. Tinglovchi saraton kasalligi bilan og'rigan qizini Toshkentdagi Respublika onkologiya kasalxonasiga olib borgani va u yerda avj olgan poraxo'rlikni o'z ko'zi bilan ko'rgani haqida gapiradi. Bunaqa operatsiya qildi degan kecha yana yotish kerak edi o'sha onkologiyaga. Hali kiyimlarini olishga. Uchiga chiqqan o'g'ri muttaham hali tup o'ylanib qo'yib qo'ygan. Sotmaganmi bu lavozimlarni bu onangni bular bas siqilib ketdi odam vasonasini bu respublikasi onkologiya bo'lsangiz xuddi mol bozori mol bozoriga voy ani kuni eshituvdimi hali sevgilidan bir qizim kasal ekan onkologiyski agarda esingizda bo'lsa hali 1.5 million so'radi 1.5 million qoldilar u sadirnikini qoldilar u voy bu bitta narsaga ubijitsa qildim bu lozimlarni hammasi sotilarkanda bizada oldin sal pal ishonmas edim lekin endi ubijitsa qildim shu darajali tup o'ylarni o'tkazib qo'yibdiki bu davlat tepasiga prezident bilmadim endi bunaqasini qayerdan topasiz o'g'rilar muttahamlar bu xalq qonun ichiga yotibdi bu onamgan bular konkretniroq endi nima qilsak aka masalan qancha pora so'radi qanchaga tushyapti o'zi aslida bunday operatsiyalar bepul qilinishi kerakmi yashang yozib qo'yibdi bu respublikanskiy onkologiy bolnitsaga tovba man o'zim bordim o'sha onkologiyaga oldin bir oycha tekshirildi hali har kuni boraman olib boraman analiz topshirib hammasi pulli yozib qo'yibdi bu bepul buni endi bu prezident hali qizi snabjat qilarkanmi hali u o'tgan hali lolasi hali nima deydi sponsor bo'lib nima u xalqni pulini o'zi sog'ib olarkan u sponsor emas ekan o'tdi u sadirniki bitta kiymasi 400 mingga tushyaptida 7 marta oldi kiyma mana operatsiya qildirdi berdim aldamayman mayli kir dangalga gaplashdim hoy ishoning hoy ishonmang demak puli yo'q odam bo'lsa u yerda o'ladikan o'larkan man eshitib o'sha yerda eshitibchi odamlarni bechora endi oblastu oblastni respublikanskiy bechora ani dalada yilachi voy man tovba deyman voy ular bechoralar nima qilish kerak ekan mayli sabrin aka sigirim bor uchta qo'yim bor sotdim mayli qizim uchun onasini emsa bunaqa hayotda essiz xalq essiz borsachi просто o'l deydigan odam yo'qdi bu kasallarni ko'pligini voy man o'ylamas edim bunaqa nima qilyapsan nima qo'yyapsan ishi yo'q puling bormi voy kecha bunaqadan bittasini olib kelibdi просто sabrnaka man onamga bitta diktofon ololmayapman gapirib bersam barcha bechora bolasini noto'g'ri operatsiya qo'yganga nechta puling bor deb so'rab turgandan keyin nima deysan bechorani bir bola ekan u bilmadim bu nima qiladi maqtanlanibga chiqib olib maqtanadi bu o'g'rilarga bunday sal tartib solsa bo'ladiku bu prezident qo'g'ovaramani olib qochmay deydi toshkentlik tinglovchi Abduqahhor Musayev. Ozodlikning erkin mikrofoniga bundan bir necha kun oldin qo'ng'iroq qilgan namanganlik tinglovchilarimizdan biri masjidlarga kamera o'rnatilayotgani haqida gapirgan edi jumladan
Shu haqdagi maqola internet saytimizga qo'yilgandan so'ng Namozxon ismli muallif shunday sharh yozgan. Masjidlarga kamera va jurchoklar qo'yilishiga o'zimiz sababchi bo'ldik. Bizning masjidimizga kameralarni qo'yilganiga ko'p bir yil bo'libdi, lekin har bir joy namoz rukuga borib peshonasi tegadigan joyiga har biriga jurchoq qo'yilganiga nima deysiz? Ko'proq imomlarimizni ham ayblayman. Hukumatdagilar prezidentni qorni dam bo'lib sal isitmasi ko'tarilsa ham kechqurun xayoli kim qayerlarga borib kelganidan uyqusi kelmagani bois kun peshinga borguncha uxlab qolsam, hamma namoz o'qiydigan, ayniqsa hayit bayramida gohi juma kunlari din idorasi boshqarmasiga sim qoqib viloyatdagi imomlarga telefonogramma jo'natib, prezidentimiz haqlariga va hokazolariga namozxonlarga duoi fotiha yetkazib yuborsinlar deb buyruq beradi. Shunda imomlarimiz namozdan so'ng namozxonlarga duoga qo'l ko'targizib, dodoni duo etishga qo'l ko'targizadi. Shunda hurmatli imomimiz ko'zimga shamanga o'xshab ketadi. Har bir namozxon o'zlari iyakka nima xolasa o'shani Allohdan so'raganlarini uchastkoy payqab qolgan qolib yuqoriga darhol sim qoqqan. Bir ikkita namozga kirganlar juchoqqa peshanasini yamorib olgandan qimmat pulga kelgan qo'ng'izni joynamozdan yulib olib tashlagani uchun tilxat yozdirib, ish haqini eng kamini 200 ga ko'paytirib, yoniga uy hayvoni bo'lsa qo'shib olib borib topshirgan deb yozadi muallif. Hurmatli tinglovchi, navbatdagi bizning erkin mikrofonimiz qahramoni bu Samarqand viloyatning Bulung'ur tumanidan qo'ng'iroq qilgan tinglovchi, Bulung'urda maktablar yopilgani hamda gripp kasalligi avjiga chiqqanligi haqida gapiradi. Bulung'ur bo'yicha 10-dan boshlab o'sha nimalarni yopgan maktablarda ta 17-gacha xonalarning ishini borib tekshirganda 7 gradus sovuq yotdi degan. Maktablar 7 gradus sovuqmikan? 7 gradus sovuq xonaning ichi. Muzlatgichda gaz yo'q, boshqa yo'q, atoplemas yo'q. Bizga bir yangi hokim kelgan, birlarga oltiga tilinmaygan bu gaz bu svet nimadirda umuman bir qiziqmaydi ekan, boshqasi ham yo'q, bolalar qiynalib ketgan, yopib tashlagan maktablarda sistem bor. Aholi orasida gripp ko'pmi? Grippni zo'raman, qaysi aptekaga borsangiz o'chir borib boshqa aholi massiy gripp deydi Bulung'urlik tinglovchimiz. Sud hukmi bor, biroq ijro yo'q, dedi boyvachcha sobiq eridan aliment pulini undirib ololmayotgan chiroqchilik Mag'firat Bo'ronova. Sud qarorlari, buyruqlar hamma narsa chiqqan. Bu yerga boraman, sud, prokuror hammasi ahmoq qilyapti. Hozir bugun oban sud izasi topshirdim-da. 2 yillik bo'lib ketdi-da. Xo'jayiningiz qayerda sobiq? O'y, endi men katta kambag'al, yetimlarni boqib, ota-enam o'lib ketgan. Magazini bor boyvachcha qayerga yozsam shu pul bilan yopyapti-da. Nechta bolalaring bor? Bitta o'g'ilcham bor. Qaramaydimi-ki o'g'liga? Yo'q, qaramaydi. Shu tuhma dastonlar bilan o'bi qir yozdi sudga dedi. Suddan hech qanday dalil isbot topilmadi. Bittak boyvachcharoq. Magazinlar bor. O'g'lingiz necha yoshda? O'g'lim endi 12 ga kiradi-da. 12 ga. Necha yildan beri aliment bergan yo'q? 2 yildan beri shunday bo'ldi-da, bayog'im to'lab kelyapti dedi. Mana 2 yil bo'ldi-da. Sud ijrosi mana shunday to'lasa, mana dalillar, mana buyruq, mana qaror. Nima uchun deb aytishga bu bitta boyvachcharoq. Shuning uchun shunday qilib o'tiribdi-da. Sobiq eringizning familiyasi ismi kim? Mahmudov Fahriddin. Qayerda ishlaydi? Bozorda, mana shu chiroqchi bozorda oldida magazini bor. Mana bugun sud ijrosiga borsam endi menga zudlik bilan Toshkentdan qog'oz kelib, mana bu xatni zudlik bilan sud ijrosi arslanga oberasan dedi. Borsam sekretari o'tiribdi, 4 kundan keyin kelasiz deyapti. 4 kundan keyin raisimiz keladi deyapti. Men aytdim, mana shuni menga mana o'qib ko'r dedi. Mana menga zudlik bilan shu sud ijrosiga ober degan, mana xat kecha keldi, men olib keldim deb tashlab keldim-da. Ijro yo'q. Deydi chiroqchilik Mag'firat Bo'ronova. Hurmatli tinglovchi, Ozodlik radiosining erkin mikrofoniga bildirilayotgan fikrlar bu bir tinglovchining shaxsiy ko'z qarashlari ifodasi va bu mulohazalar uchun Ozodlik tahririyati mas'ul emas. Ozodlikning erkin mikrofoni xizmatingizga shay. +420 602 612 713 +420 773 267 230. O'zingizni qiziqtirgan mavzularda fikr bildiring, sizni qiynayotgan muammolar bo'lsa ayting, guvoh bo'layotganingiz voqea hodisalar haqida zamondoshlaringizga xabar bering. Qo'ng'irog'ingizni kutib qolamiz. +420 602 612 713 yoki +420 773 267 230.
Hurmatli tinglovchi, shuning bilan ozodlik to'lqinlaridagi 2 soatlik eshitirishimiz nihoyasiga yetdi. 2 soat davomida sizlar bilan Kamina Sadriddin Ashur bo'ldi. Yana shu to'lqinlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.